Rahman va Rahim Allohning nomi ila boshlayman. Alif Lam Mim. Ushbu kitob unda hech shubha yo'q, taqvodorlarga hidoyatdir. Ular g'aybga iymon keltiradigan, namozni to'kis ado etadigan va biz ularga rizq qilib bergan narsalardan nafaqa qiladiganlardir. Hamda senga nozil qilingan narsaga va sendan oldin nozil qilingan narsalarga iymon keltiradigan va oxiratga aniq ishonadiganlardir. Ana o'shalar Robbilaridan bo'lgan hidoyat uzradirlar va ana o'shalargina zafar topguvchilardir. Albatta kufr keltirganlar, ularni ogohlantirsang ham yoki ogohlantirmasang ham ularga baribir iymon keltirmaslar. Alloh ularning qalblariga va quloqlariga muhr bosgan va ko'zlarida parda bor va ularga ulkan azob bordir. Va odamlardan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirdik deydiganlari bor. Holbuki ular mo'min emaslar. Ular Allohni va iymon keltirganlarni aldamoqchi bo'larlar. Holbuki sezmagan hollarida faqat o'zlarini aldarlar. Qalblarida kasal bor. Alloh kasallarini ziyoda qildi va yolg'on gapirganlari uchun ularga alamli azob bor. Va qachon yer yuzida buzg'unchilik qilmang deyilsa, biz faqat isloh qiluvchilarimiz derlar. Ogoh bo'lingki, o'shalar buzg'unchilardir, lekin o'zlari sezmaslar. Va agar ularga odamlar iymon keltirganidek iymon keltiringlar deyilsa, espaslar iymon keltirganidek iymon keltiramizmi derlar. Ogoh bo'lingki, albatta ular o'zlari espaslardir, lekin bilmaslar. Qachon iymon keltirganlarni uchratsalar, iymon keltirdik derlar. Shaytonlari bilan xoli qolganlarida esa, albatta biz sizlar bilanmiz, biz istehzo qilayapmiz, xolos derlar. Alloh ularni istehzo qiladir va tug'yonlarida tentiragan hollarida qo'yib beradir. Ana o'shalar zalolatni hidoyatga sotib olganlardir. Bas tijoratlari foyda keltirmadi hamda hidoyat topganlardan bo'lmadilar. Ular o't yoqqan va u endi atrofni yoritganida Alloh nurlarini ketkazib, qorong'u zulmatlarda qoldirgan kishilarga o'xsharlar. Ular ko'rmaslar. Ular kar, soqov, ko'rdirlar. Bas ular qaytmaslar. Yoki xuddi osmondan yomg'ir yog'ib, qorong'i bosib, momaqaldiroq va chaqmoq chaqqanda yashindan qochib barmoqlarini quloqlariga tiqib, o'limdan ehtiyot bo'layotgan odamga o'xsharlar. Va Alloh kofirlarni qurshab oluvchidir. Chaqmoq ko'zlarini olib qo'yay deydi. Har safar yorishgan paytida yurib olishar. Qorong'i bo'lsa turib qolishar. Alloh agar xohlasa
quloq va ko'zlarini ketkazur. Albatta Alloh har bir narsaga qodirdir. Ey odamlar, sizlarni va sizdan oldingilarni yaratgan Robbingizga ibodat qiling, shoyatki taqvo qilsangiz. U sizlarga yerni to'shak, osmonni bino qilgan va osmondan suv tushirib, u bilan sizlarga mevalarni rizq qilib chiqargan zotdir. Bas bilib turib Allohga tengdoshlar qilmang. Va agar bandamizga nozil qilgan narsamizdan shubhada bo'lsangiz, unga o'xshash bir sura keltiring va Allohdan o'zga guvohlaringizni chaqiring, agar rostgo'ylar bo'lsangiz. Bas agar qila olmasanglar, hech qachon qila olmaysizlar ham. Yoqilg'isi odamlar va tosh bo'lgan kofirlar uchun tayyorlangan olovdan qo'rq.